Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Navbatdagi доставка xizmatimiz Qo'qon shahar, Dang'ara tumaniga 50 ga 140ligidan ikkita olib kelib ishlatib berdik. O'rnatib, devorga qotirib ham berdik. Sababi bu yerda bolalar bog'cha ekan. Mana shunday chiroyli holatda ishlab turibdi. Bu yoqda bolalar uxlab yotishibdi. Opajon, qalay ishlashlar, ko'ringchi? Ha, yaxshi, o'sha Aytilgancha bor ekanmi? Urganimizdaqa bor ekan. Ha, aytilgan vaqtda olib kelib berdik, a? Tez, 7 minutdan 8 minut bo'ldi bo'lgan bo'lsa. Suvlari isib, mana radiator o'zini nimasini ko'rsatyapti, issiqligini xonada ham bilinyapti harorati. Bilinyapti, xudo xohlasa. Yaxshi, o'sha o'ylagan, kutgan narsamiz mana, rahmat. Kecha aytgandim. Bir kunda, kecha obeddan keyin iltimos qilgan bo'lsa, mana bugun tayyor olib kelib o'rnatib berishdi, xizmatlarini qilib. Aytilgan vaqtda olib kelib berdik, a? Narsalarimizni o'rgatishdi. O'rganib Suv oldingiz, o'zi mana 7 minutda qaynashga keldi. a? Ha, isishga keldi, xudo xohlasa. Yaxshi, hozir juda balandda turgani yo'q, shunchalik mana hozir sezilyapti issig'i, yaxshi. 60 gradusga qo'yib qo'yganmiz hozir. Ozoda, akkuratно. Ha, xudo xohlasa, mana bu yoqdagi ham shu 60 gradusga qo'yib qo'yganmiz. Ha, juda ham chiroyli holatda sinovdan o'tkazib qo'ydik. Oyoqlarini ham qo'shib berganmiz. Sizlarga ham shunday xizmatimizni qilib bera olamiz, xudo xohlasa. Siz bemalol. Ha, O'zbekistonning barcha hududlariga доставка xizmatlarimiz bor. Kelishgan holda chiroyli holatda qilib beramiz. Barchaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kanalimizga obuna bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Opajon, yaxshi kuningizga buyursin. Rahmat sizlarga. Ha.